подарю вам ландыши, ландыши. O'rtoq, gap yo'q, oshni yorib yuborishibdi. Nimaga chaqirtirding o'zi? Hozir bu dishni qaynonam bilan ko'rishamiz. Allo, 29 million? Hozir klik qilib yuboraman. Bilasan, Nargiz bitta qiz, onasi серьезный odam. Onasini qator-qator mashinalari, bizneslari, dacha, uchastkalari bor. Sevgimni yo'qotishdan qo'rqaman-da. Ozgina hayajonim bor. Do'stimsan-u, yonimda turaver. Ha, конечно. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Gapni qisqa qilaman. Будущий kuyov musiqani sevishi kerak. Ha, buncha yaxshi. Ha, o'rtoq, bolalarniki qolib ketibdi. Gaplashaver. Nafaqat musiqa, she'riyatni sevishi kerak. Qarani, she'riyat Gulshani degan kanaldan sen chiqib ketdingmi? Uzr, uzr. Gaplashaver, gaplashaver. Sportni sevsin, futbolni yaxshi ko'rsin. Isib ketdi-yu. Pechkani yoqib qo'yganmi buni? Uzr, uzr. Gaplashaver, gaplashaver. Tartib bizni xonadonda birinchi navbatda. Sizlar gaplashib turinglar, hozir kelaman, a? Qizim, bo'ldi, to'y boshlaymiz. Lekin siz bizga to'g'ri kelmadingiz. Sog' bo'ling. A, men qayerda adashdim? Do'st tanlashda adashding. Yuring, oyijon. Voy. Jo'ralarim крутой.